Batmenga o'xshab qoldimmi, do'stlar? Batmenga. Batmenga o'xshab qoldimmi? Batmenga. Batman, Batmenga o'xshab qoldimmi? Yo'qmi? Batmen. Assalomu alaykum do'stlar, hammaga do'stlar, bugun Tayson tog'alaring orqa salta oshadi. Ishonmaysalar, mana shu videoni kuzatib turinglar. Onasi endi shu paytgacha orqa salta oshmaganman, bir paytda bir sinab ko'rayin qani. Bular naushni ham qayerga ketdi? Do'stlar, mana shu sizlarda ham shunaqami? Mana Instagramga kiraman, ertalab bo'ladimi, kechqurun bo'ladimi? Faqat meni videolarim chiqib kelaveradi-da. O'tkazaveraman, faqat meni videolarim chiqib keladi. Sizlarda ham shunaqami? Sizlarda ham agar shunaqa bo'lsa, mana videoga bittadan like bosib qo'yinglar. Do'stlaringlarga yuborib qo'yinglar. Ha, negativ qilma mazgi. Ramazon o'tdi, ha, davring keldi seni. Lekin negativ qilma. Ikkiga bo'lib beraman kallangni. Tayson tog'a eshak. Seni otang ham shunaqa mujikin. Bugun ertalab do'stlar shunaqa. Bugun ertalab shunday jangga kelyapman. Bugun ertalab shunday kelyapman. Bitta o'ris ko'ryaptidan Tayson deyapti. Ha, как de Tayson? Ha, deyapman. Gapingiz bormi deyapman. O'ris menga qarayaptidan, "Ну, не нужен" deb yetib qolyapti. Да, Tayson. Deb qo'yapman. O'risda ko'rmay qoldim 2 minutdan. 2 soniyadan keyin o'risni topolmay qoldim. Ishoninglar, o'risni topolmay qoldim. Nima Tayson ko'rmaganmisan desam, ha, deb tili jingalak bo'lib qoldi, ishoninglar. O'risni. Poxo'y menga. Poxo'y. Menga poxo'y. Kim nima deydi? Asosiysi harakat qilyapmiz, to'xtamayapmiz, ijodni to'lka to'g'ri yo'nalishda gazini bosyapmiz. Menga poxo'y. Menga poxo'y. Qayta-qayta aytaveraman, kallani qismanglar. Aka semichka chaqilasizmi deb. Semichka chaqalmayman, chunki hali tishim yo'q-da. Yonbosh tish bilan chakaman. Har bir gap gapirgan trend, har bir gapirgan gap trend ketdi. Yonbosh tish bilan chakaman. Berayotgan savolingga qara seni mazga. Qayerdan oladi? Qayerdan oladi bunaqa savolni qara. Aka oldi tishingiz bilan semichka chakolasizmi? Berayotgan savolni qara. Javohir ko't tug'ilgan kuning bilan deb tabriklab bering. Yo, unaqa narsa gapirmangizlar akalar, ro'za buziladi. Assalomu alaykum do'stlar hammaga. Ya meni mana jaji muxlislarim. Qalaysizlar? Mana buncha mos bor ekan. Dasturxon qo'yib bering. Tayson Chopra demalaring, Chopra, Tayson Chopra demalaring, mazadan qochirib qo'yaman. Tayson Chopra demalaring. Tayson Chopra. Avtobusga minsam ham motivatsiya. Mashinaga minsam ham motivatsiya. Choyxona Registonga kelsam ham motivatsiya. Efirga kirsam ham motivatsiya. Video qo'ysam ham motivatsiya. Ya men vinam aytmaski sizlarga, banda musulmon hammaga motivatsiya bergani. Vinam aytmasman-ku men. Banda musulmon. Qanaqa kitoblar o'qiyman? Ko'proq Alisher Navoiyni ko'proq o'qiyman. Amir Temur bobomizning kitoblarini o'qiyman. Ko'proq Chingizxonning kitoblarini o'qiyman. Qiziqaman chunki. O'yin oyida urishaman. O'yin oyida. O'yin. O'yin. O'yin oyida urishaman nasib bo'lsa. O'sha kuni ham bitta Ramazon ro'zani yaxshi tuting, chakmang, ichmang degan bitta video chiqarganman. Video chiqarganman deb buni. Video gapirganman. Trend qilib yuborgan odamlar. Kino ishlayman deganman, trend qilib yuborgan. Men bir narsa gapirmayin ekanda. Nimani gapirsam trend qilib beryapti. Qancha pul ishlab olding? Ha, yomon emas, do'stlar, bir 2 minutda bir 2000 dollar ishlab oldim. 2 minut Odilxonni rosa urib, rosa kaltakda, rosa eshakni urganda urib, ha, bir 2000 dollar ishlab oldim. Yomon emas, qorni og'ritmaydi 3 minutda. PUBG'larga chiqib ketibman, do'stlar, PUBG Mobile. PUBG Mobile'ga chiqib ketibman, ko'rdinglarmi? PUBG Mobile'da chiqib ketibman. Qaysi futbolchiga болеть lik qilasiz? Shu o'zimizning boyagi bor-ku, Abduqodir Hasanov. Do'stim, pulim yo'q deb qizingga oyoqcha sovg'a qilding a, mazga. Zo'rmisizlar, yaxshimisizlar, qadrdonlar, ishlar bo'lyaptimi? Nima gap? Men. Qara, sport tomonidan qay birini ustunni bilasan? Bu jang menga muhim emas, jangida. Kim bilan kim? Erkabulan. Erkin Bulan bilan kim? Ha? Tayson bitta tishi yo'q, hech kim bilan ishi yo'q. Hammasiga ishladim-a seni. Hammasiga ishladim-a seni. Peshonangni ikkiga bo'lib beraman, ey. Ikkiga bo'lib beraman peshonangni mana shu. Tayson tog'a bitta sassiq motivatsiyadan bo'lsin, ey. Tariqali. Sen tug'ilib qoldingmi bugun, jigarim? Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Nodirjon, qalaysan? San tug'ilib qolmay ekanda. Hamma bilsin ekan sen tug'ilib qolganingni, Nodirjon. Sen tug'ilmay ekanda. Men vinam aytmas-ku sizlarga tug'ilib qolsam, banday musulmon, ye. Men vinam aytmas-ku sizlarga. Sen tug'ilib qolmay ekanda. Butun dunyo O'zbekiston bilsin ekanda sen tug'ilishingni. Kuchingdan. O'qiyapman Tyson men, oliy diplom oldim. Studentman, o'qiyapman. Sana 50 ga kirib qo'lingga diplom olganingga xuit qilyapman. Bilab o'tasan kamiding o'zi. 1,5 ming dollar sarfladim. Shuni Yo'nalish nima? Yo'nalish nima, jo'ra? Yo'nalishi kompyuterlik. Hozir kompyuter ancha rivojlanib ketyaptiki, internet, hamma narsa. O'shancha kompyuterga topshirib qo'ydim. O'qib yotibman. Man to'xta, o'zim biron joyga borib, shunday avtobus tashlaveraydi biladi. Men ham o'qiyman, hali qo'limdan keladi. Inshaalloh o'zimni ajdarho jangchi yasayman yaqinda. Jim. Tayson tog'a, Azizbek echki deb bering debdi ekan. Azizbek echki. O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman, ha? Xo'yt qilyapsizlar. Negativlar, o'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman. O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman. O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman. Ikkiga bo'lib beraman kallangni, tushundingmi? O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman. Xo'yt qilmalaring. Bugun Real yutadimi? Real legenda. Real номер 1. Real yirtisham gapni ayiradi ikkiga. Любой kelsin. Любой. Tushundingmi? Любой. Ikkiga ayirib beradi Real legenda. Real номер 1. Peshonangni mana tuz quyib beraman peshonang ustidan. Tushundingmi? Real номер 1. Yirtisham gapni ayiradi ikkiga. Tenglashtirmalaring. Tegadi. Kitob yopildi, to'proqlar tashlandi, bo'ldi. Ishonaveringlar, tanaveringlar hozirgi vaqtda, damli vaqtda, damli время, damli ayni vaqtda Tayson tog'alarning tengkilaytani yo'q. Urib miyang qotin chiqarib beraman. Qo'lishim bilan 50 gramm sut uryapman-da, senga telefon qilyapman. Sen telefon ko'tarmayapsan. Keyin miyaga shunday uryapti, yana 50 gramm sut uryapman-da, Toshkentga qarab haydadim. Emaillab. Yurishni hali men u vaqt tug'ilgan vaqtim yurishni bilmayman-da, emaillab yuribman-da. Senga telefon qilyapman, ko'tarmayapsan. O'sha vaqt qayerda eding, Tayson? Qayerda? Men ham shuni o'ylab turibman, agar Dana White agar telefon qilib qolsa, Tyson UFCda urushasanmi desa, hozir o'ylab turib, ozroqgina kuttirib, nasib bo'lsa. Ozroqgina Gonorar nechi bir notlarni UFC'da misol gonorar so'rasada nechi bir so'raysan sen? UFCdanmi? Gonorarmi? Ha. UFCdan agar gonorar menga berayotgan bo'lsa, men oddiy so'rayotgan millionim. Tyson bilan Jek Paul urushdi-ku. Tyson tog'a qancha pul oldi o'sha paytda? Bilmayman, u to'g'risi borki, tilim u pulni aytishga ham qo'rqadi borki. O'shaning yarmini so'rardim. $4 million bo'lsa.